Endi o'z bilmagan holatda imosh bo'lib bosilib qolasiz. Umr yo'ldoshli, farzandlar bo'lasiz. Ruxsat so'rab chiqasiz ko'chadan. Ko'klardan yerga tushding, ko'klardan yerga tushding. Ro'zg'or ona xurjunini quchding. Ulug'bek qo'liga tushding, bo'ydoqliging yaxshiydi. Kuyov bola qo'liga tushding, bo'ydoqliging yaxshiydi. Ana shunday to'ylarda o'g'il bola gap otib beradi qizlariga. Endi o'zga o'zi ep ko'rolmay qolar ekansiz. Xijolat bo'lasiz. Uylangandan keyin iloji yo'q. Gap otishda ham hojati yo'q deysiz o'zingiz. Qizlarga gap otarding, qizlarga gap otarding, uzumzorda yotarding. Yoshlik gashtin totarding, bo'ydoqliging yaxshiydi. Yoshlik gashtin totarding, bo'ydoqliging yaxshiydi. Bizni o'zbeklarda bir shoira opamiz bor. Marhabo Karimova. Shu opamiz chet elliklarda, bizni o'zbeklarda to'ydan keyingi holatni she'r qilib yozganlarda opam aytyaptilarki, shunday deyapti. Xorijda to'ydan keyin yoshlar tark etib uyin. Chet elda to'ydan keyin yoshlar tark etib uyin. Bir oy maishat o'yin, asal oyi boshlanar. Varzagimda boshqacha, asal oyi bir kecha. Ertalab sahar boshlanar, so'ng har tong supur ko'cha. Sahar oyi boshlanar. Endi bolalar baqir ekaniga hayron bo'ldi, so'zlar boshida o'tganda. Bechora kelin kuyov tunda uchrashar birrov. Bir bola chaqalik bo'lib darrov uchar oyi boshlanar. Bola chaqalik bo'lib darrov uchar oyi boshlanar. Endi mana shunday chiroyli, yaxshi xonadonni farzandini o'z umr yo'ldoshi qilib olib ketyapsiz. Ota-onalaringizni hurmat qilasiz. Bu yoqdagi ota-onani, bu yoqdagi onalaringizni, ilohim otangizni joylari jannatda bo'lsin. Shuhratda ekanmi? Har ikkala tomonni hurmat qilsangiz yaxshi bo'ladi-da. Shunda hayotni yo'lga qo'yish o'zingizni qo'lingizda. Qiz bola hech qachon bilmaydi, aka borib olib kimni xarakteri qanaqa. Kecha bir joyda xizmat qilyapsak, xuddi shu nasihatni qildilar oqsoqol. O'sha gapni men sizga aytib qo'yapman. Ikkala tomonni bir xil uchun Xudo xohlasa hayotingiz zo'r bo'ladi. Yomoni kelsa yaxshisi kelmaydi. Shuni biling. Qiz yetiliga uzatib, zeb-ziynatlar kuzatib, sandiqlarni bo'shatib sochar oyi boshlanar. Sandiqlarni bo'shatib sochar oyi boshlanar. Shukur tarozi bilan urib tursa har yurak, hayotning har lahzasi asal bo'lishi kerak. Hayotning har lahzasi asal bo'lishi kerak. Pulli bo'lsin kuyov bola, pulli bo'lsin, pulli bo'lsin kuyov to'ra, pulli bo'lsin, pulli bo'lsin kuyov bola, pulli bo'lsin, pulli bo'lsin kuyov to'ra, baxtli bo'lsin. Jasurbek endi.